Tobora kuchayib borayotgan va Markaziy Osiyogacha ta'sir o'tkazishga urinayotgan Xitoy haqida gaplashamiz. Uning bizga va mintaqamizga eng jiddiy ta'siri bu iqtisodiyot, aynan bir kamar, bir yo'l loyihasi orqalidir. Xitoyning davlat dasturi, xususan uning bir kamar, bir yo'l tashabbusi Markaziy Osiyo uchun ham imkoniyatlar ham muammolarni keltirib chiqaradi. Bir kamar, bir yo'l tashabbusi infratuzilmani rivojlantirish, savdo va investitsiyalar orqali Osiyo, Yevropa va Afrika bo'ylab aloqa va iqtisodiy hamkorlikni kuchaytirishga qaratilgan. Markaziy Osiyo davlatlari Xitoy sarmoyasini iqtisodiy o'sishini kuchaytirish vositasi sifatida olqishlagan bo'lsa-da, Xitoyning mintaqadagi ta'sirining kuchayishi bilan bog'liq potensial xavf va muammolar haqida ham xavotirlar yetarlicha. Bu Xitoyga katta imkoniyatlarni beradi. Masalan, infratuzilmani rivojlantirish. Xitoyning avtomobil yo'llari, temir yo'llar va energetika inshootlari kabi infratuzilma loyihalariga kiritgan sarmoyalari Markaziy Osiyoda aloqalarni yaxshilash va iqtisodiy rivojlanishni raqobatlashtirish salohiyatiga ega. Ikkinchisi esa iqtisodiy hamkorlik. Xitoy sarmoyalari va savdo sheriklari Markaziy Osiyo mamlakatlariga yangi bozorlar, texnologiyalar va investitsiya kapitaliga kirishga taklif yaratadi. Bu esa ularning iqtisodiy diversifikatsiyasi va o'sishiga yordam beradi. Energiya va tabiiy resurslar masalasi ham ushbu masala ichidan chuqur o'rin olgan. Markaziy Osiyoning muhim energiya va tabiiy resurslar zaxiralari mintaqani Xitoy uchun energiyaga bo'lgan ehtiyojini qondirish va resurs bazasini kengaytirishda jozibador hamkorga aylantiradi. Ammo qarz masalasi Markaziy Osiyoga jiddiy ta'sir qiladi. Xitoy kreditlari hisobidan moliyalashtiriladigan yirik infratuzilma loyihalari Markaziy Osiyoning ayrim mamlakatlar uchun barqaror bo'lmagan qarz yuklariga olib kelishi, qaramlikni keltirib chiqarishi va Xitoyning iqtisodiy va siyosiy bosimiga zaifligini oshirishi mumkinligidan xavotirlar mavjud. Bundan tashqari, keng ko'lamli infratuzilma loyihalarini qurish va ulardan foydalanish atrof-muhitga sezilarli darajada ta'sir ko'rsatishi mumkin. Jumladan, yashash joylarining buzilishi, suvning ifloslanishi va o'rmonlarning kesilishi bunga misol bo'ladi. Siyosiy ta'sir etish kuchi esa har jihatdan xavfliroq. Xitoy mintaqadagi iqtisodiy ta'sirini kengaytirar ekan, siyosiy ta'sirning kuchayishi va Markaziy Osiyo davlatlarining suvereniteti va mustaqilligini ta'siri haqida xavotirlar mavjud. Xitoy boshchiligidagi loyihalar Xitoy ishchi kuchi importi va boshqaruv amaliyoti bilan bog'liq bo'lib, mahalliy ish bilan ta'minlash imkoniyatlari va ijtimoiy keskinlik haqida tashvish uyg'otadi. Mehnat bozori yirik Xitoy ishlari bilan to'lib toshgan bir vaqtda deyarli 1,5 milliard aholiga ega Xitoy iqtisodiy urush boshlagani hech kimga sir emas. Markaziy Osiyo davlatlari va xalqaro hamjamiyat Xitoyning mintaqadagi davlat dasturi bilan bog'liq yuzaga kelishi mumkin bo'lgan xavflarni yumshatish uchun bir qancha choralar ko'rishi mumkin. Xulosa qilib aytadigan bo'lsak, Xitoyning davlat dasturi, xususan bir kamar bir yo'l tashabbusi Markaziy Osiyoda iqtisodiy rivojlanish va ulanish imkoniyatlarini taqdim etsa-da, u potensial xavf va muammolarni ham keltirib chiqaradi. Markaziy Osiyo davlatlari Xitoy bilan o'zaro munosabatlarni sinchkovlik bilan boshqarib, iqtisodiy, ijtimoiy va ekologik manfaatlarni himoya qilish choralarini ko'rish orqali Xitoy sarmoyalari taqdim etayotgan imkoniyatlardan foydalanishi mumkin. Barqaror va inklyuziv rivojlanishga yordam beruvchi muvozanatli yondashuv Xitoy davlat dasturining mintaqadagi potensial afzalliklarini amalga oshirish uchun hal qiluvchi ahamiyatga ega bo'ladi. Bundan tashqari, Xitoy tashqi bozorda hali hamon iqtisodiy derjavaga aylangan AQShga qarshi turishga urinmoqda. Dunyo bozorlari, jumladan Osiyo, Afrika va Yevropani tovar bilan ta'minlab, katta daromad ko'rmoqda. Shu bilan birga ularning Xitoyga iqtisodiy qaramligi ham ortib bormoqda. Xitoy va Amerika Qo'shma Shtatlari o'rtasidagi savdo ziddiyatlari so'nggi yillarda global iqtisodiyot va ikki davlat o'rtasidagi diplomatik munosabatlarga ta'sir ko'rsatadigan muhim muammo bo'ldi. Xitoy va Amerika Qo'shma Shtatlari o'rtasidagi savdo tarangligida e'tiborga olish kerak bo'lgan asosiy fikrlar quyidagilardir. Qo'shma Shtatlar va Xitoy bir-birining tovarlariga bojlar kiritdi va bu ko'plab tahlilchilar savdo urushi deb atalgan narsani kuchaytirdi. Ushbu tariflar mahsulotlarning keng assortimentiga ta'sir ko'rsatdi. Bu esa har ikki mamlakatdagi biznes va iste'molchilar uchun xarajatlarning oshishiga olib keldi. Qo'shma Shtatlar Xitoyning intellektual mulkini o'g'irlash va texnologiyani majburan uzatish va sanoat josusligi bilan bog'liq amaliyotidan xavotirlarni bildirdi. Bu masalalar, xususan ilg'or texnologiya sohalari va innovatsiyalar kontekstlari savdo ziddiyatlari uchun markaziy o'rinni egalladi. Qo'shma Shtatlar Xitoyga bozorga kirishdagi to'siqlar va adolatsiz savdo amaliyotlari, xususan qishloq xo'jaligi, moliya va telekommunikatsiyalar kabi sohalarda tashvishlantirmoqda. Ikkala davlat ham ushbu savdo keskinliklarini hal qilish uchun muzokaralar olib borishdi. Muzokaralar natijasida turli kelishuvlar va o't ochishni to'xtatish muddatlari paydo bo'ldi. Garchi asosiy muammolar haligacha hal etilmagan bo'lsa-da, dunyoning ikki yirik iqtisodiyot o'rtasidagi savdo ziddiyatlari, ta'minot zanjirlari, global savdo oqimlari va iqtisodiy kayfiyatga ta'sir ko'rsatadigan
keng miqyosdagi global oqibatlarga olib keldi. AQSh va Xitoy o'rtasidagi savdo mojarosining keskin ta'siri boshqa ko'plab mamlakatlarga ta'sir ko'rsatdi. Savdo tarangligi, geosiyosiy mulohazalar, ichki siyosiy dinamika va o'zgaruvchan iqtisodiy ustuvorlik ta'sirida rivojlanishga davom etmoqda. Natijada AQSh-Xitoy savdo munosabatlarining kelajakdagi trayektoriyasi o'zgarishi mumkin. Jahon iqtisodiyoti uchun kengroq ta'sirlar va tegishli bozorlarning o'zaro bog'liqligini hisobga olgan holda savdo tarangligini bartaraf etish bo'yicha sa'y-harakatlar har ikki mamlakat uchun muhim ustuvor vazifa bo'lib qolmoqda. Davom etayotgan muzokaralar va munozaralar fonida Xitoy va Qo'shma Shtatlar o'rtasidagi savdo ziddiyatlarini hal qilish iqtisodiy, siyosiy va diplomatik omillarni diqqat bilan ko'rib chiqishni talab qiladigan murakkab va ko'p qirrali masala bo'lib qolmoqda.